Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Hamma yomon narsalarni organizmdan guruch chiqarib tashlashiga ishonasizmi? Bugun video lavhamiz orqali sizlarga eng qiziqarli mavzuni yoritib beramiz. Oddiy guruchni oling. Necha yosh bo'lsangiz, shuncha osh qoshiqda yuving. Idishga soling. Qaynatilgan issiq suv bilan to'ldiring. Qopqog'ini yoping va muzlatgichga qo'ying. Ertalab suvni to'kib tashlang. Tepasidan bir osh qoshiq guruch olib, tuzsiz 3-4 daqiqa pishirib, ertalab soat 7:30gacha och qoringa yeng. Qolgan guruchni yana qaynatilgan suv bilan to'ldiring va muzlatgichga qo'ying. Va buni har kuni ertalab guruch tugaguncha amalga oshiring. Usulning siri shundaki, guruch donasi kristalli tuzilishga ega. Donalarni namlaganingizda undan kraxmalni olib tashlaymiz va donalarda hujayralar paydo bo'ladi. Guruch yormasi oshqozonda emas, ichakda hazm qilinadi. Guruch donalari adsorbent vazifasini bajaradi. Davolash kursidan so'ng siz nafaqat sog'lom, balki yoshroq ham ko'rinasiz. Organizmingizdan esa shlaklar butunlay chiqib ketadi. Bir sharti bor. Guruchli nonushtadan so'ng hech bo'lmaganda 3 soat hech narsa yemaslik va ichimlik ichish tavsiya etilmaydi. Bunday ovqatlanishdan so'ng beldan og'riqlar yo'qoladi, bo'yinning qirsillashi to'xtaydi. Ya'ni organizmdan tuzlarni ham haydab chiqaradi. Azizlar, sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan yana bir foydali ma'lumotimiz shulardan iborat edi. Hayron o'z kanalini kuzating va doimo sog' salomat bo'ling.